Assalomu alaykum azizlarim, yaxshimisizlar, sog'liqlar, charchamasdan dam olishlar yaxshi bo'larsiz. Bozorga kelgandik, uyga borgandek bo'ldik, O'zbekistonga borgandek bo'ldik, hamma narsa bor. Odamga qarang. Voy voy. Hamma narsa bor azizlarim. Odam ko'p, mumkin emas. Baliq desangiz baliqlar ham mana ko'pinchalar, pariklar. Odam ko'p, mumkin emas. O'rik deysizlarmi, boshqa deysizlarmi? Mana мясо, kolbasa. Kattakalar, mana odam ko'p-ku, bosa-bosa bo'pti-ku. Post yakın zaten çıkar. Geldiğini gördüm ya sonrasında. Kim geldi? Öyle ötüş mümkün emezdi. Öyle o'tib mumkin emas, bo'lsam bo'lmasam mumkin emas. Manzaraga qarang, manzara. Hamma yoq yam-yashil. Mana shu bozorga kelsak, hamma narsa bor. Odam proshki. Yo'ldan qarab o'tamiz. Мам, я думала, вы. Kattaga nega? Yana ham kichkina bozorcha bor mana. Bu yerdan mana boshlangan meva-chevalar, nima kerak bo'lsa, qovun, tarvuz, hamma narsa bor mana. Gap shitirda.